Okuyanların için de kapı etken. Maksat şimdi tarihimizi kurtarır. Termiz Muhandislik Texnologiya instituti rektori hamda bir guruh iqtidorli talaba yoshlar Surxondaryo farzandi bir qancha adabiy tanqidiy asarlar muallifi Javli Xushboq bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi, jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi. Ma'lum muddat Termiz Davlat universiteti O'zbek filologiyasi fakultetida ishlagan. 30dan ortiq adabiy tanqidiy maqolalar va nasriy asarlar to'plamlari Bir nechta badiiy va hujjatli filmlar ssenariylari muallifi Javli Xushboq Surxondaryo viloyatining Qiziriq tumanida tavallud topgan. Bugungi kunda yozuvchining shaxsiy kutubxonasida 30 mingdan ortiq kitoblar mavjud bo'lib, ularning 10 mingdan ortig'ini yosh kitobxonlarga sovg'a qilgan. Bolalar nima uchun masalan kitob qiziqmoqchi mumkin degan savol o'zlari berib qo'yganmizlar. Lekin kitobni ham tanlab o'qish kerak. U adabiyot g'arb bo'ladimi, sharq bo'ladimi? Zo'r asar bo'lsa bo'ldi. U butun xalq mulki, ma'naviy mulk hisoblanadi. Darhaqiqat, ot o'rnini toy bosar deganlaridek, adabiyotga qiziquvchi institut talaba yoshlari ham o'z ijod namunalaridan she'rlar o'qib berishdi. O'zim hayron, qay zamon keldim bu karvon ichraman. To'rt tomon boqdimki, bo'ston, ko'shklar aro bir hujraman. Har safar qasd etib qalbga nafs uchun quchdim zafar pardalar tortildi ko'zga. Son azosimga o'lchaman. Yo'ldamanki bu safar do'stlar bilan oson ekan. Kimki molga do'st erur, chekkanda jon sarson ekan. Narx-navosi bir g'alat qimmat erur olmoqqa or. Ahd-u vafoni ushbudan sotmoqqa eng arzon ekan. Ona, tobingiz qochmasin. Do'stlar ham tark etarkan, dushmanlaring kulganda alam qilib ketarkan. Ona, Tobingiz qochmasin. Ishlar qolib ketarkan, yurishda, turishda ham halovat tark etarkan. Ona, tobingiz qochmasin. Paymoni ham to'larkan, hovlidagi rayhonlar uch kun o'tmay so'larkan. Ona, tobingiz qochmasin. Hayot to'xtab qolarkan, bir zumda bu dunyoning ziyosi yo'qolarkan. Katta hayot tajribasiga ega bo'lgan adabiy tanqidiy asarlar muallifi Javli Xushboqning talaba yoshlarga hayotiy maslahatlari. 100 yil umr ko'rish uchun nima qilish kerak? Birinchidan avtobus taksilarda yurmay 5 km piyoda yurishlaringiz kerak. Ikkinchidan jismoniy harakatda bo'lishlaringiz kerak. Vaqtni quchoqchoq o'tkazish kerak. Vaqtni askarlarga qiziqish kerak. Har bir soatni mazmunli o'tkazish kerak. Ay shuratda emas lekin Bak içkinlik varlığı başka nesler değilmez. Fakat mazmunlu ötkarış gerek. İkinciden yüksek bilim liberalist hayatlayman. Üçüncüden mihra kıbat, birbirlerine nispeten hürmet, izzet. Kişilerine nispeten, ustalarına nispeten güzel sadakat ve hürmet. Ve kelilette güzel kette mensup, en mühimi yakışı insan bu işler hayatlayman.